Ona, bizanikida sumalak qilsak maylimi, sinfdoshlarimiz bilan? Mayli, ko'ringlar. Rostdan. Obra! Bismillah. Ko'tar faqat, biza ko'taramiz ham, давай. Voy, xolajon, bering, o'zim qilaman. Qo'ysangizchi, ovora bo'lmang. Shu Marjon sinfdoshingni kelin qilsammikin, ha? Astag'firulloh deng, uni tarixi jahon tarixidan uzun-ku. Зато mani yigitim onasi "San yengiltaysan, qozoqsan" demagan. Onalar adashmaydi. Uyqum kelib ketdi, qayerda uxlasam bo'ladi? Shundoq to'g'riga borganingda chapga burilsang, mani xonam. Ha, nima? Uxlaversam, baribir man qozon tepasida bo'laman-ku. Sumalak qilamiz deb boshimga chiqding. Endi telefon o'ynab o'tiribsanmi? Uni buni qanaqasiga o'tkazib yuboraman? PUBG Mobile yangi 3.7.0 versiyasi chiqdi. O'yinni 7 yilligiga bag'ishlangan yangi kolleksion buyumlardan teskari pichoq paydo bo'ldi. Uni eksklyuziv effektlari bor. Aytgancha, Ruxshon ko'chasi.